Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 20 may 2025-yil, Tojikiston Respublikasi, Tursunzoda shahar, Regar qishlog'idamiz. Hamma biladiki, Tursunzoda shahri uzumlaru pomidor, bodringlari bilan mashhur. Biz bundan 2 oy oldin, 60 kun oldin Ispaniyani Fito kompaniyasini Runner, Motril, Garra va yana ikkita gibridini ekkanmiz sinov uchun. Mana pomidorlarimizning ahvoli. 5ta 5tada to'xtatganmiz. Xudo xohlasa, ertaga birinchi pochinni qilamiz. Qizarib qolgan pomidorlarimiz. Bundan 2 oy oldin 19, 20, 21 mart kunlari 1 gektar joyga ekilgan pomidorlar. Bizni kuzatishda davom eting.